so'ng Jahongir akadan ona haqida bir she'r eshitar ekanmiz. Quyoshimsiz Nurjahon. Shodligimsiz begumon, poyingizda gul sochi ulug' Ka'bam onajon. Bog'i eram gul rayhon, suyanchimsiz chin inson, tashvish tana begona. Siz bor sizda onajon. Kunduz quyosh tunda oy. Mehringiz ummonday boy. Shu boyizdan onajon farzandingman erkatoy. Qalbi pok buyuk azim, onasiz bahor yozim. Ulug'laridan ulug'im, qilgayman sizga ta'zim. Onajonlarimiz sog' bo'lsin. Qo'y. Va dasturimiz o'z nihoyasiga yetib borayotgan bir paytda bir xushxabarni hozir e'lon qilmoqchiman. Bu xabarni sizlar bilishlaringiz mumkin endi ijodkor sifatida baribir. Bugun Jasur akani tug'ilgan kunlari ekan. Tavallud ayyomlari. Aka, tabriklaymiz. Uzoq bo'lsin. Qanday xursandchilik kuningizda indamay o'tiribsizda hozir. Aka, men xabarim yo'q edi. Qarang, shunda Instagramlarga kirdilar hozir. Orqada qarab turibman. Istoriyalarni ko'rsam, hamma tug'ilgan kun bilan tabriklab istoriya qo'yaptilar. Aka, tug'ilgan kuningizda ham mana syomkamizga kelasizmi degan patim yo'q demasdan kelganingiz uchun kattakon rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin aka. Uzoq bo'lsin aka. Umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz boshiga sog' salomat bo'ling aka. Yaxshi kunlarda, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Rahmat deb qolamiz. Va lekin o'sha hozir ijro qilingan premyera tarona ham juda chiroyli chiqdi. Juda chiroyli chiqdi, so'zlari ham o'sha musiqasi Umid Obidovga tegishlidir. Haqiqatan ham juda chiroyli va har bir chiroyli ertaga yakun bo'lgandek, bugun ko'rsatuvimizni ham yakuni bor. Sizlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Ko'rsatuvimiz sizlar bilan maroqli va mazmunli bo'ldi deb bemalol aytishimiz mumkin. Avval ham Toshkent oqshomida mehmon bo'lgansizlar. Bugun ham nasib etsa kelgusida yana yangidan yangi ijod namunalari bilan kutib qolamiz. Ijodlaringizga yuksak parvozlar tilab qolamiz. Toshkent oqshomi mana shu joyda o'z nihoyasiga yetyapti, qadrli do'stlar. Bizni ko'rsatuvimizni ijtimoiy tarmoqlarda ham bemalol tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Biz esa har doim sizlarga eng saralarini, eng qiziqarlilarini va eng so'nggilarini taqdim etishda davom etaveramiz. Albatta, bugungi mehmonlarimizga energiya uchun, ajoyib chiqishlar uchun, ajoyib qo'shiqlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, teletomoshabinlarimizga ham bugungi dasturimiz, bugungi oqshomimiz manzur bo'ldi. Agar siz bizni ko'rsatuvimizda qaysi san'atkorni ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham bemalol tomosha qilishingiz mumkin va bizda esa final talonini, menimcha yaqinda ilk muhabbat yangi qo'shiq aka, tug'ilgan kun deyarli yangi qo'shiq. Deyarli yangi qo'shiq. Duet tarona Jasurbek Jabborov hamda Iroda Toshkanovadan ilk muhabbat duet tarona bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Marhamat, hamma televizor qarshisiga yaqinroq keling, biz ko'rsatuvni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Senden sevgiga to'lgan, sensen o'shal ilk xayolim bo'lgan, hali hamon yodimda qolgan muhabbatim, ilk muhabbatim. Ajib edi o'shanda bahor, yuragimda yo'q edi g'ubor, balki atay dermadim e'tibor. Muhabbatim, ilk muhabbatim. Xafa qilsam ham atayin meni, kechirarding ha, yaralar saqlamay dildan butkul, o'chirarding ha. Gohida uy vazifasin mendan, ko'chirarding ha muhabbatim, ilk muhabbatim. Yodimda senga yozgandim xatim, sevgimni aytishga yetmayin jur'atim. Omonmi seni beg'ubor, sirli muhabbatim, muhabbatim, ilk muhabbatim. Yodimda menga yozgan dilxating, sevgingni aytishga yetmayin jur'ating. Omonmi seni beg'ubor, sirli muhabbatim, muhabbatim, ilk muhabbatim.
xafa qilsam ham atayin meni kechirarding ginalar saqlamay dildan butkul